Jigarlar, oyligi har hafta расчет qilgan ish so'raganmidinglar? Mana o'sha ish chiqdi. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib olib, yaxshilab joylashamiz. Bugun ishni zo'ri oyligi 1000 dollardan 2000 dollargacha без объем, yotoq registratsiya borib kelish forma mutlaqo tekin. Oyligi to'g'ri eshitdinglar. Har hafta расчет. Undan tashqari yosh 18 yoshdan 45 gacha emas, 18 yoshdan 50 yoshgacha desak, nima deyapti? Video like arzisa bitta-bitta videoga maksimal laykni qizartirib, kommentariyada omad Zuhriddin gazini bos so'zini yozib va videoni musofirda ish qidirib yurgan birodarlarimizga tezda yuborib qo'yinglar. Inshaalloh bugunning o'zida 100 ta odamni biz ishlik qilamiz. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum. Akalar, yaxshimisizlar? Yaxshi borib kelyapsizlarmi? Reklama uchun. Hamma yoq yaxshimi akalar? Har kun reyslar bu, bemalol telefon qilishlari ham mumkin. Avvalambor assalomu alaykum. Zuhriddin Musofir kanalini kuzatib borgan aziz obunachilarimiz, hammalarga xayrli kech deb qolamiz. Mana bugun sizlar so'ragan va sizlar xohlagan har hafta расчет qiladigan без объем ishni zo'ri bor. 18 yoshdan 50 yoshgacha грузчик hamda упаковщик vakansiyalarini taqdim etamiz. Kimga yoqsa videoni oxirigacha ko'rsanglar, nima ish qilyapti odamlar, hammasini ko'rsatib qo'yganman. Shuning uchun videoni o'tkazishga shoshilmasdan oxirigacha ko'ring, tushunib oling va pastdagi raqamlarga сразу aloqaga chiqaverasizlar. Demak, bu ishimizga грузчик hamda комплектовщик, упаковщик vakansiyalari bor. Salat, tayyor mahsulotlar saqlanadigan baza, katta baza. Bu yerga tayyor mahsulotlar keladi, salatlar, sizlar ularni korobkalarga joylab, ustiga o'zini yopishtiradigan narsalar bor, ularni yopishtirib, korobkaga solib, jo'natib yuborish kerak bo'ldi. Ya'ni korobkaga solib qo'ysangiz bo'ldi, o'zlari olib ketishadi. Mana shunaqa oddiy упаковка ish xolos, qiyin ish emas. Smenalik, без объем, smenasiga 3400 rubldan yotoq registratsiya bor kelish forma mutlaqo tekin, smenasi 3400. Agar Zuhriddin o'zimizda kvartira bor, qatnab ishlasak-chi deydiganlarga, unaqa ham bonus bo'ladi sizlarga. Ya'ni smenasi sizlarga 3400 emas, smenasi 3800 rubldan bo'ladi. Ya'ni 400 rubl sizlarga ko'p oylik to'lanadi. Negaki o'zinglarning kvartiralarda yashab, qatnab ishlaganinglar uchun. Mana shunaqa xohlagan odam yotoq qolib ishlasin, xohlagan odam qatnab ishlasin. Bu ishimiz aytib o'tgandek metro Ozyorniyada, metro Ozyorniyadan boriladi, Ryabinova 45. Ya'ni metro Ozyorniyadan 4-выход dan chiqib 610 avtobusda 4 ta остановка yuriladi xolos. Ya'niki Moskvani центр ida bemalol ishlasanglar bo'laveradi. Kvartirasi borlar ham yoki yotoq joyiga kerak insonlar ham bemalol murojaat qilsanglar bo'laveradi. Главный si Moskva yoki oblast patenti bo'lishi shart. Без документ hech qanaqasiga olmaydi. Iltimos, to'g'ri tushuninglar. Faqat документ qo'lida bor, ish qidirib yurgan aka singillarimiz Moskva yoki oblast patenti bo'lishi shart. Boshqa regionlarniki o'tmaydi. O'zbekistondan kelguningizgacha joy to'lib qoladi. Shuning uchun ish vaqti 11 soat. Ya'niki день da ночь da xohlagan odam день, xohlagan odam ночь bemalol ishlashinglar mumkin. Va albatta videoyimiz kengroq tarqalishi uchun ko'proq fikr bildiringlar. Yana qanaqa ishda sizlarni qiziqtiradi, u haqida to'liq ma'lumot beringlar kommentariyada va kimga mana shu ishimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Kimga nima tushunarsiz bo'lgan bo'lsa, nimadir yetkazib bera olmagan bo'lsam oldindan uzr va endi nima ish qilyapti u yerda odamlar, qanday ishlash jarayonlari, hammasini to'liq video davomida o'zinglar mana ko'ringlar. Mana shu ishni sizlar ham borib qilasizlar aynan mana shu joyda. Shuning uchun videoni diqqat bilan endi birgalikda tomosha qilamiz. Demak, videoga like bosishni unutmaymiz va videoni oxirigacha tomosha qilamiz. Pastdagi raqamlarga tezda aloqaga chiqamiz. Joylar soni cheklangan. Nima ish qilaman deb juda ko'p akalarim so'rashgandi. Mana bugun ruxsat oldim sizlar uchun akalar. Mana hozir ish bilan tanishtiramiz. Bu yerga kelib nima ish qilish kerak? Qanday qiyin ish bor bu yerda? Men o'ylayapman, bu yerda hech qanday qiyin ish bo'lmasa kerak. Mana o'zinglar ko'zinglar bilan ko'rib turibsizlar. Bu yerda qanday ish qilish kerak mana. Mana o'zlaridan intervyu olamiz. Keldik, ish yengil. Aha. Просто vaqti Yoshingiz nechida? 63 ta. 63 ta, молодец lekin. Молодец, 63 yoshda mana shu yerda ishlayaptilar. Qiyin emasmi ish? Nima qilish kerak bu yerda aslan? Mana shu Zuhriddinni kanali orqali YouTube'dan ko'rib Ishga keldingiz. Aloqaga chiqib kelganman. Mana ishlayapman. Birinchi kundan beri ishlayapsiz, ha? Bugun Bugun to'rtinchi. 4-kun, ha, o'sha 4 xolos. Kundan beri ishlayapman. Oilalarni oldingiz, ha, o'z vaqtida? Olyapman. Olyapsiz mana. Pulimizni tushirib beryapti. Qiyin ish emasmi bu yerda? Aslan nima ish qilish kerak bu yerda? Aslida mana shu tovarlarni, oziq-ovqat mahsulotlari, salatlar, ana shunaqa narsalarni полка larga qo'yamiz. Упаковка qilamiz, keyin magazinlarga terib chiqarib yuboriladi. Qiyin joyi yo'q. Qiyin joyi yo'q, ha, bu yerda. Erkaklar Просто ham, ayollar- uyquchi odam uchun qiyin. Aha, да, ночной, да? Ko'p uxlaydigan odam uchun qiyin. Да, bu Biz yerda- uxlamaydigan odamlar uchun xuddi bilinmasdan o'tib ketyapti. Ish yengil, yaxshi. Rahmat Zuhriddinga. Rahmat, boringlar. Shu orqali ishga joylashib oldik mana. Aldamaydi akalar, Mana. ish yaxshi. Qanday? Hamma bilan Kelinglar, ishlaydilar, ko'ringlar mana. Soqqani qilib uyga qarab qaytinglar. Да, вот именно, да, mana Ish hammasini qo'yib aldamaydi. turibsizlar, mana. Aka, ish aldamaydi, mana bunaqa ish. Nima ish qilish kerak bu yerda? Mana bitta ko'rsatib berdi. Ishdan kecha ishladingmi? Yangimi? Bu yerda mana ko'rib turibsizlar. Mana. Mana akalarimiz nima ish qilishadi? Ular сортировка qilishadi. Nima ish qilyapsiz, xo'jayin siz? Talablarni joyiga qo'yamiz, aka. Ha, buni aslan birinchi упаковка bu yerga qo'yish kerak, taxlash kerak. Yerga qo'yamiz, сборщик lar bu yerda terib olib ketadi. Ha, сборщик lar ham bizdan ishlaydimi? Ha, hammasi. Hammasi bizdan, ha? Ha. Значит, keyin через ТС qilasizlar yoki qanday qilasizlar? Заказ yig'ishdi. Ha, заказ yig'ishdi. Bo'ladi. Nomi yozilgan bo'ladi. Mana. Nomiga qarab yozib ketaveramiz. Ha, hozir bu yer magazinmi bu yer yoki Buradan magazinga ketadi. Magazinga ketadi. Ha. Значит, sizlar bu yerga упаковка qilib qo'yib ketasizlar. И ular o'zi olib ketadi. A sizlar mana bunga tashlamaysizlar. Boshqa bizam Terib beramiz. Сборщик lar отдельно ular. Terib, ha. Ha, сборщик lar shu yerdan o'zi terib O'zi ketadi. bordi. Biznikilar teradi, ha, Ha, uni ham. o'zi bizni bordi. Mana, Hammasi Ular terib o'zimiz bola teradi. Значит, qiyin emas-da, самое главное, to'g'rimi ish? Qiyin emas. Mana bu yerda ayollar ham ishlaydi. Eng qizig'i mana ayollar. Mana 60 yoshli erkagimiz mana ko'rdinglar. Endi mana ayollar tarafga o'tamiz. Qani opajonim? Mana mana Mana. haqqoniy ish, ishonaveringlar, aldash yo'q bu yerda. Pulingizni mana kecha ishladik, mana bugun oldik. Да, hammasi o'z vaqtida, to'g'rimi? Ish qiyin emas, to'g'rimi? E, yosh Nima ishdan bolani ishi iborat? bu, yosh bolani ishi bu. Nima og'irligi bir 300 gramm bo'lsa kerak ya bularni. Mana qog'oz kesib solyapmiz, коробка ga joylayapmiz. Bo'ldi, Ha, qiladigan упаковка ishimiz. qiladi ekansizlar sizlar. Интервью? Да, Первый интервью, да. телеканал. Да, o'sha. Mana ko'ryapsizlar, mana nima ish qilishyapti mana. Zuhriddinga O'zlari упаковка ishonaveringlar. qilishyapti. Как будто упаковка emas, bu etiketkasini yopishtirishyapti. Значит, tayyorlashyapti bular sotuvga. Qiyin ish bo'lmasa kerak, mana o'zinglar ko'zinglar bilan ko'ringlar, mana nima ish qilish kerak deb har kuni so'rayotgandinglar. Mana ichkarida. Mana o'zinglar ko'zinglar bilan ko'rishinglar mumkin. Mana hammani o'zini qiladigan ishi bor, этап bilan mana bir kishi упаковка sini o'zi etiketkalarini qo'yapti, чтобы sotuvga tayyorladi. Bular mana упаковка joyiga qo'yib, сортировка.